O'tgan darsda ba'zi misollarni keltirgan edik. Darsimizni oxirida ba'zi narsani gapirgan edik. O'sha sabab hozir bilasizlar, ahvol juda ham qiyin. Insonlar bir gapni eshitadi-da, yo yozib olinadi-da bu yerda, keyin chiqib o'sha ma'nodan boshqa ma'noga burib o'zingizga qarshi ishlatishadi. Hozir shunaqa zamon bo'lgan. Til juda ham ehtiyot bo'lish kerak bo'lgan. Bizlar ustozlar doim aytadilarki, ehtiyot bo'linglar, chunki bizni maqsadimiz boshqa ma'noda gapiramiz. Lekin o'sha ma'noni boshqacha burishi ham mumkin-da bular. Shuning uchun hozir esimga keldi, o'tgan darsda ba'zi narsalar haqida gapirdik. Musulmonlarning vatanlari yo'qligi, islomiy davlat yo'qligi haqida, musulmonlar juda xor, hozir bir zulm paytida, bir dahshat, qiyinchilik paytida gapirgan edik. Shuni yana ta'kidlab aytib o'tmoqchimizki, o'sha yozayotganlar bo'lsa agar, yo bizni eshitayotganlar bo'lsa agar, yo gapimizni olib boradiganlar bo'lsa agar, bizni asl maqsadimiz u yerdan islomiy davlat degan edik-ku. Bu hozir yaqinda chiqqan bir ekstremist islomiy davlat degan davla degan bir g'oya, u maqsad haqida gapirganimiz yo'q. Islomiy davlat bo'lish kerak deganimiz ular emas. Oldini aytib qo'yaylik. Ular zalolatda. Alloh taolo ularni ham bizlarni ham isloh qilsin, to'g'ri yo'lga qaytarsin. Bizlar uni maqsad qilmagan edik. Shuni aytib qo'yaylik. Va yana aytmoqchimizki, musulmonlarni butun bir noumidlikka tushirib, faqat bir yomonlik gapirib, musulmonlar unday bo'ldi, bunday bo'ldi deb tushkunlikka tushirish maqsadimiz ham yo'q. Faqat haqiqat, hozir bo'layotgan voqealarni insonlarga yetkazish, haq bilan botilni fahmiga borish maqsadida aytgan edik. Ana endi biz ham sizlarga yaxshi fol maqsadida ba'zi narsalarni gapiramiz inshaalloh. Yaxshilik. Qarang, chunki Rasul sallallohu alayhi vasallam siz va bizlarga ana shunaqa bir yaxshi fol qo'yib ketishni sunnat qilib ketdilar. Ulardan ba'zi misollar keltiramiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oddiygina so'zlardan ham badbinlik, ya'ni badbin degani yomonlik ma'nosini quvib, unga nekbinlik, yaxshi fol deydi-ku, nekbinlik ruhini sindirishga urinardilar. Bunga misol. Masalan, Madinani avvalgi ismi nima, nomi nima edi? Madina shahrini. Yathrib. Nima degan edi? Yathrib. Malomatlangan degan ma'no, bir aybli joy, yomon joy. Tathrib degan ma'nodan kelgan edi. Ana shundan xoli qilib Imom Buxoriydagi hadisda, yo'q, u Yathrib emas dedilar Rasululloh. U Toyyiba. Toyyiba degani pokiza. Shunaqa bir yaxshilikka o'zgartirdilar. Keyinchalik Madinatu Rasululloh bo'ldi, bu Allohning rasulining shahari degani. Sahih Muslimda kelgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qizning ismini so'ragan edilar. Bir qizcha keldida, "Isming nima?" deb so'radilar. U Asiya dedi. A ayn bilan kelsa agar, sah, Asiya bo'lsa agar, Osi degani. Yomonlik, isyonkor, gunohkor degani. Shunaqa ism qo'yadi insonlar. Hozirda ham bor shunaqa ismlar. Shundan u kishi dedilarki, "Yo'q, sening isming Jamila. Chiroyli, go'zal. Ismingni o'zgartir. Chiroyli bo'l," dedilar. Yaxshi fe'l bu. Imom Buxoriyda kelgan hadisda Rasul sallallohu alayhi vasallam bir kishidan ismini so'ragandilar, u ismini Hazin dedi. Hazin. Og'irlik degani, mashaqqat ma'nosi. Shunda u kishi aytdilarki, "Yo'q, sening isming Sahl bo'lsin. Oson. Osonjon, Qulayjon." Shunaqa bir yaxshi ism, Qulayboy. Shunaqa bo'lsin, dedilar. U kishi nekbin emas edi o'sha inson. Yaxshilikni istamasdi, dediki, "Yo'q, mani otam shu ismni qo'ygan, o'zgartirmayman," dedi. Allohning rasuliga, "Otam sizdan ko'ra ismini yaxshiroq biladi. Ya'ni otam qo'ygan ismdan o'tmayman," dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam indamay qo'yardilar. Shu odamning ismi nafaqat o'ziga, uning zurriyotiga ham ta'sir qildi. Subhanalloh. Uning nabirasi Sa'd ibn Ma'sir ibn Hazin aytadi, "Bobom ismini o'zgartirmagan ekan. Allohga qasamki, shundan beri bizda, ya'ni uning zurriyotida og'irlik arimay keladi. Faqat og'irlik, shu Hazin, og'irlik." Subhanalloh. Qani Allohning rasulini inkor qilishdi. Buni qilmaslik kerak. Shuning uchun siz va bizlar ham ana shu yaxshi fe'l qilishimiz kerak. Boynagi islomiy davlat, u bu degan gaplarimizni asl maqsadi ham bu bunaqa bir johillarni emas, asl Rasul sallallohu alayhi vasallamning islomi,
o'sha haqiqiy shariat maqsadi gapirgan edik. Sof, pokiza, hech kimga zulm qilmaydigan, portlatmaydigan, yondirmaydigan, kundirmaydigan, terror akti qilmaydigan sof islomiy shariatni maqsad qilib gapirgan edik. Ana endi o'sha, ya'ni o'sha narsa aslida bu darslardan ham maqsad shuki, o'zimizdan boshlashimiz kerak. O'sha savolni esingizda bo'lsa, o'tgan hafta bir birodarimiz savol berdilar-ku. Aqsoda nima bo'lyapti, nima qilaylik, u qilaylik, bu qilaylik. Keyin misol keltirdik-da Makkadagi o'sha namozni. Har bir kishi agar o'zidan dedik, shundaymi? O'ziga qarasa agar jamoatda masalan namoz 5 million odam, 5 million odam qanday qilib bir safda turib namoz o'qiydi degan savol kelishi mumkin. Shunda bir ahli ilm ulamolardan aytganki, agar qarasangiz har bir kishi o'zini tiklasa agar, safga tursa agar, imom ustavu ustaqimu degandan keyin jamoat tayyor bo'ladi-da, namoz boshlanadi. Xuddi shunday islomiy davlat haqida, xalifa haqida emas dedik. O'zimizdan boshlashimiz kerak. Avval o'zimiz isloh bo'laylik. Oilamiz haqida, o'sha oilamizda shariat bo'lsin. Xilofa oilamizdan boshlaylik. Xalifani oilamizdan bo'lsin. Keyin barcha oilalardan tashkil topadi bu jamiyat. To'g'rimi? G'isht agar puxta bo'lsa, agar pishiq bo'lsa, agar o'sha pishiq g'isht bilan juda chiroyli imorat bo'ladi. Shundaymi? Agar g'ishtlar erib ketayotgan bo'lsa, chirib ketayotgan bo'lsa, u nimtalik bo'lsa, undan imorat qilish iloji yo'q. Hozir gaplar zo'r, qarang-da hozir. Voqiiy holatni aytaman sizga, voqiiy. Xalifa bo'lish kerak, islomiy davlat bo'lish kerak, u bu mashallah yaxshi. Lekin ana shu diyorni o'zida, ana shu shtatda bir ahli ilm ustozlarimizdan biri aytib bergan edilar bizga. Ikkita masjid Eid kunini bir qilib kelinglar, ikkita masjid bir qilib bir jamlashib ko'chada yoki bironta masjidda o'tkazaylik Eidni deb targ'ib qilishgan. Ikkita masjid. Bular borishganda aytishganki, shunaqa qilaylik, ikkita masjidni jamlaylik, jamoat bir bo'ladi, sunnat bu, u bu. Birinchisi aytganki, ha yaxshi sunnatu, yaxshi-yu, lekin pul qayoqqa ketadi, pul degan. Subhanalloh. Shukran, pul qayoqqa ketadi? Ularga borib aytgan o'rtadagi shayx ustozimiz. Hay pul nima qila? Hay ular rozi bo'lgan, mayli ularga ketsin pul, bizlarga kerak emas, sunnatni ihyo qilaylik. Mayli, bordik deyaptilar, yana qaytib. Hay pul sizlarga o'tadi, jamoat bo'laylik deganda namozni qaysi imom o'tkazadi? Kim xutba qiladi? Imom kim? Ularga borgan aytgan kim? Hay ular qilsin mayli. Kelganda ular aytganki, sizlar qilinglar mayli. Yo'q, qaysi mazhabda bo'ladi? Qaysi mazhabda bo'ladi? Nechta takbir bo'ladi? 7 ta bo'ladimi, 5 ta bo'ladimi, nechta bo'ladi takbir? Sizlar ham ergashasizlarmi, keyin nima qilmaysizlarmi degan gap. Shunday borib kelib, borib kelib ikkita masjidning o'rtasida oxiri bo'lmadi shu voqea deyaptilar. Ikkita masjid birlashmadi. Endi musulmon ummatini birlashtirmoqchimiz. Dunyodagi mashriq va mag'rib musulmonlarni birlashtirib islomiy davlat bo'lsin deyapmiz. Shu yerdagi ikkita masjid birlashmadi-yu, qayerdan deysiz uni? Nafaqat masjid, ishonasizlarmi? Ikkita mahalla, ikkita oila, hatto bitta oilani o'zida er bilan xotin birlashmayapti. Qur'on sunnat bilan qilaylik shu ishimizni, to'yimizni Qur'on sunnatdan qilaylik. Yo'q deydi eri. Yo, ayoli yo'q deydi. Odamlar nima deydi? Shunaqa birlashmagan insonlar bilan, o'zini isloq qilmagan insonlar bilan hech qachon jamoat bo'lib bir davlat bo'lish mumkin emas. Tushunasizlarmi? Shu qaytib yana basic ga kelamizki, boshidan boshlashimiz kerak ekan. كما ضمت بينك إيه